Assalomu alaykum, mening obunachilarim. Sizlar bilan men bugun Asad Kuzubo. Bugun biz akamni qamoq o'yinini olmoqchimiz. Harakat qilyapmiz mana. Uka, salomlashib qo'y. Salom do'stlar. Men ikkovimiz qamoq o'yinini o'ynab ko'ryapmiz endi. Ovozini e'tibor bermaysizlar. Tomog'i og'ridi, kasal hali. Ne? Keyingi videoda boy va kambag'al videosini chiqaramiz. 10ta 100ta like qilib, 100ta like jiyib bersanglar, bu kambag'al va boy o'yinini o'ynaymiz. Ha, uka? Ha? Ruchkani olib turchi, o'tir, please. Men bu sotib olishim kerak. Narsani to'g'ri yotibman. Bitta qo'l. Men narsani sotib olishim kerak. Mana. Turishni juda yoqtirolmayman. Yoqmay ketadi. Endi men qursaman. Abone like bosib qo'yinglar. Juda kerak bo'ladi. Hozir qurib bo'lganimcha video qurib bo'laman ekanman. Aytqancha u anadan qizg'un. Qarang, bunday hech narsa qilmaydi. Voy, nima qilib qo'ydim? Men ham qurityapman. Nima bo'ldi? Yo'q, uni o'yinlamay. Yo'q, oyog'ida nima bo'ldi? Yana nima bo'ldi? O'zini boshqaryapti. Like obuna bo'linglar. Biza daromad birga bo'lishimiz. 500ta obunachi bo'lishimiz kerak. Maqsadimiz 500ta. Ha, akajonim. Ha? Yaqinda shunaqa videolarda juda ko'p chiqib turadi. Qarang, sizga meni qarang. Men boshqa joydan bo'lib qoldim. Kallamni qarang, aka. Ha. Aka, qarang. Meni kalla emas-ku. Uni kallasini boshqacha. Bilmayman. Men ega botolmayman, yoqmaydi. Men boshqa zot kiyaman. Ha, mening qilichim bor, mening qilichim. Bu mening boshimni nega kiyib olding? Undan ko'ra yordamlash. Hozir ko'rasan, hozir ko'rasan. Ukamni juda yoqtirmayman-da. Boshqacha ish qilaveradi, yordam nega o'zi bilmaydi. Qilich. Sing. Men qilichim bor. Men 5 marta ketdim. Ne. Bo'ldi, mana bu yerda shu blok. Endi anavi qilib boshlasa. Meni qamoq. Qamoq o'yini 3 qismga bo'linadi. Hozir biza qurishini qo'yapmiz. Hozir video yakuniga yetadi. Xayr do'stlar, sizlar bilan men Asadbek Uzova bo'ldim.